Assalomu alaykum, assalomu alaykum ahli YouTube. Iltimoslab bo'lganda upakovka biznes haqida gapirib bering. Shu upakovkadan qilib foyda topsa bo'ladimi? Agar shu videoda oxirigacha ko'rsangiz, sizda ham balkim g'oya topiladi va shu g'oya sizga katta daromad topishga imkoniyat beradi. Avval bilasizlar upakovka o'zi nima? Upakovka bu har doim bironta narsani upakovka qilib sotish. Sotilmaydigan bo'lsa, uni upakovka qilishmaydi. Oldingi paytlarda biz suvni krandan ichardik. Oddiy to'g'ri suvni krantdan ichardi. Keyin kimdir bu suvni zaharbaligi, ko'p minerallari ko'p, xlorkasi bor deb turib, oddiy bitta upakovka qilib, mana bu narsani upakovka qilib, oddiy suvni upakovka qilib sotishdi. Bu oddiy bitta g'oyalardan kelib chiqqan. 1885-yilda men bu narsani menimcha yemagan odam yo'q bo'lsa kerak. Yeganlar bo'lsa bitta kommentariyaga yozib o'ringlar. Men yeganman deb turib. Snickers shokoladi, ya'ni Snickers shokoladi 1885-yilda pashti ixtiro qilib yaratilgan odam. Bu ham qanday g'oya kelgan? Ota-o'g'il. Ketishayotganda o'g'li dada shokolad olib bering, shokoladni farzand tayyorlayotgan paytda, u paytda salafanlar, nimalar yo'q edi. Shokoladni faqat kilolab sotishardi. Ota o'ylaganda, hozir men bunga shokolad topsam, hamma uni qismatini chiqarib yuboradigan. Bu g'oya kelgan. Nima bo'ladi? Men shokoladni upakovka qilib sotsam. Ya'ni upakovka qilib. Hozirgi kunda ana shu kompaniya Snickers, Mars, KitKat va bundan tashqari juda ko'p shokoladlarni ishlab chiqarishadi. Haqqaning hattoki bir asrdan o'tdi. Mana shu bitta shokoladni upakovka qilib chiqarish g'oyasi ana shu odamga million dollardan oshiq daromaddan keltirgan va hozirgi kundagi ana shu biznesni oilaviy, ya'ni nevara, menimcha 1885-yil bo'ldi, evara sotishligi bo'lsa kerak, to'g'rimi? Men 85-yilda 35 kirgan bo'lsa, 135 ga, 130, 140 ga kirgan bo'ladi biznes. G'oya. Mana sizlarga yana bitta g'oyalardan bitta narsasi oddiysi. Oldingi paytda sizlar endi bo'lsa avvalgi paytlarda semichkani allaqa qog'ozimda o'ra berib, qog'ozga pufka solib berishardi. Stakanlab sotishardi semichkani. Sizlar endi bo'lsa zamon o'zgaryapti. Kimdir g'oyasiga kalla keldi, shu semichkani salafanga upakovka qilib sotishdi. Va hozirgi kunda praktikski qo'ldan hech kim semichka olmay qo'ydi stakandan. Nevigitni yo'q bo'ldi. Bechora haligi semichka sotuvchi xolali bankrotga uchrab ketdi. Ular ham iloji upakovka qilingan va hozirgi kunda ana shu semichkani upakovka qilib sotishi daromadi juda ham oddiy narsa, bu shunchaki upakovka qilib qo'yildi xolos. O'sha stakanli semichkani chiroyli qilib upakovkaga solib qo'yildi. Bu upakovka biznesi. Gapimni eshitganlaringizda bir iloji bo'lsa yozib ketsanglar meni yaxshi bo'ladi. Qaranglar, men o'tgan yili magazinni ko'chada ko'rib qoldim va aytdi oddiygina g'oya. Ayron bilasizlar, o'zimiz ayron bor. Bitta kosasi 500 so'm turadi. 500 so'm, endi bu yil hozir 1000 so'm bo'lib qolgan. 1000 so'm 500 so'm bo'ladi. Kimdir mana shu ayronni oddiygina bunday uzuncha, mana shunchalik uzuncha oddiy salafanga quyib turib, muzlatib turib sotishga kimdir g'oya keldi. Ayronni upakovka qilib sotyapti. Ayronni. To'g'ri, baklashkali bo'ladi, lekin salafanga upakovkani men ko'rganim yo'q. Prosta magazin kirganda ko'rib qoldim, ikkita yosh bolacha keldi. 500 so'm berib, ikkita haligi ayronni olib ketyapti. Men shu magazinchiga bu nima bo'ldi desam, ayron aka dedi. Qanaqa ayron desam, muzlatilgan ayron. Uh dedim. Idea dedim. Ayronni 500 so'm nimani? Bilmayman, bir 10 ta chiqarib yuborgan bo'lsa kerak, 250 so'mga. Ya'ni ayronni upakovka qilib, muzlatilganini yosh bolalarga sotyapti. Upakovka biznes o'ylar, hayotda odamzod shunaqa bo'lib ketyaptiki, hayot borgan sari narxi qiymatlashib ketadi. Oldingi paytda 100 dollarga olgan narsangiz, hozir 100 dollarga u narsani ola olmaysiz. U 5-6 yil burun 500 dollar bilan bitta kvartira sotib olsangiz bo'ladi, hozir mana shunaqa kvartira 13 ming, 20 ming turibdi. Ya'ni narx qimmatlashyapti. Odamlarni talabi oshyapti. Mana endi koronavirus biznesi, koronavirusdan keyin nima deb o'ylaysiz? Ochiq narsalarni odamlarga ko'proq talab bo'ladimi yoki upakovka qilingan ko'proq talab bo'ladi? Bundan bag'iga upakovka qilingan narsaga ko'proq talab bo'ladi, chunki ochiq narsani virusi bor deyshadi. O'ylab ko'ring, nimani upakovka qilsa bo'ladi? Nimani o'rasa bo'ladi? Salafanga o'rab turib, chiroyli upakovka, upakovka apparatlari bor. Mana shu videoda oxirida men sizlarga video qo'yib ketaman, ya'ni upakovka apparati. Qanday upakovka apparatlari bor? Misol uchun men bu videoni to'g'risi Telegramda qaysidir joydan olgandim. Ya'ni zavodskiy upakovka apparatlari bor, ya'ni 50 grammgacha, 100 grammgacha, 500 grammgacha, 1 kilogacha narsalarni upakovka qilishadi.
mana sizlarga hozir iltimos, faqat kulmanglar. Kim ko'rgan bo'lsa, mana shular kommentariy yozib olinglar, shu tasdiqlansin. Rossiyada Moskvada Moskva havosi sotiladi. Piter havosi sotiladi. Toshkent havosi sotiladi. Mana bu yerda konserv. Oddigini qoyani qarang, oddigini havoda upakovka qilib Toshkent havosini menga aytishdi, Moskvada Toshkent havosi sotiladi. Prosta Toshkent havosi. 3 dollardan. Bitta bankadagi havo 3 dollar. G'oya. Endi to'g'ri o'ylashingiz mumkin, kim buni oladi? Kim nima bu? Bizda nima bilasizmi? Hayotda 6 milliard adashmayotgan bo'lsam, 4 milliard yo 5 milliard aholi bor. Shu 5 milliard aholidan hech bo'lmasa shu taxminan 1 milliontasi shu havoni olib, olib ko'rgisi keladi. Nima uchun? O'zimda ochizmi, ochiq bo'lmoq. Qilib deydingiz, tugadi shu 3.5 dollar. Lekin 1 million odam topiladi shu narsani sotib olish uchun. Endi men sizlarga havo upakovka qiladi deyotganim yo'q. Prosta shunaqa narsa upakovka qilingki, shub odamlarga bu narsani foydasi tegsin. Bozorda aylaning. Mana sizlarga oddiy biznes g'oya. Bozorda aylaning, bozor tomosha qiling, nimani ko'ring, nima odamlarning muammosi, qaysi narsani upakovka qilib bersangizki odamlar sizga ko'proq pul to'laydi. Odamlar sizni qaysi, misol uchun, yengillashtirishingiz mumkin. Video sizga foydali bo'lgan bo'lsa, bundan bag'iga men upakovka apparati ko'rsatib ketaman. O'sha videolarni, rasmlar bo'lsa, rasmlarni ko'rsatib ketaman. Upakovka apparatlarini iloji bo'lsa, tahlilan qilib beraman. Video sizga foyda keltirgan bo'lsa, bitta g'oya o'ynatgan bo'lsa, videoni podelitsiya qiling, do'stlarga yuboring, Telegramga, WhatsAppga, hamma joyga yuboring. Chunki siz biz Osiyo xalqi boy bo'lsa, biz boy bo'lsak. Bizaga ham u ha deb Yevropa, Yevropa, Yevropa deyishmaydi. Osiyo, Osiyo, Osiyo deyishni boshlaydi. Chunki bizda ham zo'r mahsulotlar bor. Zo'r-zo'r biznesmenlar bo'lsin. Sizlar bilan men Oybek Qosimov, tanjonlar hisob bo'lsin. Mana shu paytgacha shu 10 minut men bilan eshitib yurgan uchun, mana shu gapni foydalangan uchun, men bilan birga bo'lgan uchun tanjonlar hisob bo'lsin. Men har doim hamma obunachilarimni yaxshi ko'raman, sevaman. Lubov deydi-ku, Lubov. To'g'ri ma'noda, aka-uka ma'noda sevaman, opa-uka ma'noda sevaman. O'shuning uchun ham men aksiya qo'yib turadim har bitta obunachilaringa. Ma'lum miqdorda qandaydir xursandchilik qilib, anu narigi videolarni ko'rgan bo'lsalaring 5000, 10000 so'm xursandchilik sifatida sovg'a qilyapman. Sog' bo'linglar, boringlarga shukr. Sizlar bilan men Oybek Qosimov. Videoda oxiriga sizlarga bitta zo'r video kinoni taklif qilmoqchiman. Mana shu kinoni ko'rib chiqing. Mana shu aytgan upakovka mavzusiga oid kino Teenagers na million degan kino. Bu kino real voqealarga asoslangan kino va hozirgi kunda bu kinoni qahramoni Top ismi Topda endi Topbas Top. Bu Tailand ijodkor, talantli bola Top ismi familiyasi esimda yo'q va hozirgi kunda ana shu bola ham milliarder. 19 yoshida bitta upakovka g'oyasi bilan, ya'ni ko'katlarni upakovka qilib, g'oya bilan to'g'risini aytsa, ana shu g'oya uni milliarder qilgan. Va hattoki eng qizig'i bor, bu pulni boshlashni bolada pulam bo'lmagan, hech narsa yo'qgan. Qiyinchiliklari pasti hammasi videoda ko'rsatilgan. Bu videoni bir marta emas, 2 marta, 3 marta ko'rib chiqishni tavsiya qilaman. Juda ham nima deydi, dars beradigan video, darslik deydigan video. Sizlar bilan men Oybek Qosimov, kanalimizga obuna bo'ling. TikTok, Instagram deb sizlar ham YouTube ga qo'shilinglar. Ha, deb TikTokda o'tirish kerak, bad YouTube da ham zo'r-zo'r ma'lumotlar beryapman. Sog' bo'linglar.